Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, san'atni qadrlovchi ixlosmandlar, ko'rsatuvimiz muxlislari. Yana tarannum ko'rsatuvi orqali siz bilan diydor ko'rishib turibmiz. Dono xalqim, tantiq xalqim, bebahodirsan. Fan ufqining yulduzisan, sen dahodirsan. Men ham bitta farzandingman, jon fido bo'lay. San'atimla shuhratingni men doston qilay. Albatta, san'atning sehrli olamiga kirib kelgan har bir ijodkorning qalbida ana shu his tuyg'u bor desam mubolag'a emas. Azizlar, biz bugungi ko'rsatuvimizda ustoz va shogird an'analari haqida suhbatlashamiz. Ko'rsatuvimiz ishtirokchilari bilan tanishing. Zabardast bulbul nafaslar yurti Farg'ona vodiysidan Barno Kenjayeva ustozlari O'zbekiston xalq artisti Komuna Ismoilova bilan hamda Odiljon Jamolov ustozlari Zokirjon Komiljonov bilan birga tashrif buyurdilar. Barnoxon hozirda O'zbekiston Davlat konservatoriyasining talabasi. Barnoxon, siz asli farg'onaliksiz, qo'qonliksiz, a? Aniqroq aytadigan bo'lsam, nimaga Farg'ona vodiysidan ustoz tanlamasdan Xorazmni boli bor ustozi tanladingiz? Bolaligimdan ustozimni qo'shiqlarini eshitib katta bo'lganman. Bulardagi ovozlaridagi shira dardlar meni yurak-yuragimga qadalgani sabablimi yoki mana shu o'zimni ovozimni mana shu ustozimni ovozlariga qiyoslagan holatda shu san'atlariga juda ham ulkan qiziqishim sabab shu oldilariga kelib mana shu narsa meni yetaklab keldi ustozim yonlariga. Qolaversa yana meni juda ham taajjubga solgan narsa shu bo'lganki, ustozimda ustozim garchi Xorazm vohasidan bo'lishdan qat'iy nazar, lekin ana shu Farg'ona Toshkent yo'nalishidagi qo'shiqlarini ham o'sha aynan o'sha vodiy shevasi juda maromga yetkazib ijro qiladilar. Haqiqatan ham, lekin har bitta vohani o'ziga yarasha asali shirasi bo'ladi-da. Misoldan Farg'ona vodiysidagi qo'shiqlarda ashullar ovoz ham yoyilibroq aytiladi misoldan. Hay ukam, Andijonli ukam, bo'lmasa mana ustozning eng mashhur qo'shiqlaridan bittasi bolamga o'xshaydi ovozing sana. Ko'pincha vodiylik yosh ijodkorlar vodiylik ustozlarni tanlaydi. Siz esa Komuna opani tanlagansiz. Shuning uchun ham shu savolni berdim sizga. Lekin aynan o'sha ustozimdagi Xorazm vohasini shirasi meni o'zgacha bir boshqacha rom etgan. Rom etgan. Endi ustozim ijrosidagi. Yaxshi. Aynan shu ustozim. Endi vodiy bilan Xorazmning shirasi qo'shilib juda chiroyli bir yaxshi narsa chiqsa kerak. Niyatimiz. Endi mana ustoz haqida gapirdingiz. Ustozgacha bo'lgan ustozlaringiz haqida, bilim yurti haqida gapirib o'tsangiz. Mani birinchi ustozim amakim Sirojiddin Anvarjon domla bo'ladilar. Bu inson meni yetaklab Gler musiqa maxsus musiqa maktabiga olib keldilar. Hozirgi kunda Gler nomidagi maxsus musiqa akademik litseyi. O'sha yerga 7 sinfga qabul qilindim. An'anaviy xonandalik bo'limiga. Va u yerda ajoyib yana bir ustozimiz O'zbekiston san'at arbobi Temirjon aka Mahmudov qo'llarida 3 yil tahsil oldim. Va keyin konservatoriya, O'zbekiston Davlat konservatoriyasiga endi dutor mutaxassisligi bo'yicha topshirdim. Hozirgi kunda 2-chi kursni tamomlab, Ruzi Xajjayeva sinflarida tamomladim. Lekin mana ancha yillar bo'ldi, mana shu Gler maktabida o'qib yurgan kezlarimda ustozimni uchratib qoldim. Keyin oldilariga borishga jazm qildim. Va yonlariga borib iltimos meni eshitib ko'rsangiz deb xolamlar bilan kelib oldilariga bitta qo'shiq ijro etib berdim. Ma'qul keldim shekilli. Yonlariga chorladilar va mana 2 yildan beri birga ustozim bilan yonlarida. Yaxshi. Eng kenja shogirdlari bo'lib yurishmanga nasib qildi. Salomat bo'ling. Qanday ashullar yoki qo'shiq ijro etib berasiz? Hozir sizlarga ustozim Komuna Ismoilova ijrosida juda ko'p tinglagan qo'shiq bir go'zalni sizlarga ijro etib berishga harakat qilaman. Mir Temur so'zi va ustoz san'atkor Faxriddin Sodiqov musiqalari bilan. Marhamat.
dinleyimiz. Sohbet kurar mı?
Yaşayın, selamat bulun. Hani şimdi ustazının fikrini eşitmekçimiz şagird hakkında. Bu aşırlarını Matluba Dadabayeva aytgan, Hadiya Yusupova aytgan. Lakin bunga o'rgatgan, o'zim o'rgatganim uchun o'zimday bo'lib chiqqaniga bir boshqacha menda mehr paydo bo'lgan. Bu aşırlarını paydo bo'lishi bunu Fahriddin Sodiqov meni ustozim shu maqom ansambliga men radioga kelganimdan birinchi bor shu ashullarni o'rgatganlar. Undan keyin ikkinchi ashullar ish qilib shu ustozimdan 43 ta ashullar o'rganganman. Men o'ylaymanki shu shogirdimga shu ashullarni bittasini ham qoldirmay o'tkazaman degan umiddaman. Men minnatdorman buni aytishlaridan xursandman. Rahmat. Ustoz, siz hozir mana ustoz Fahriddin Sodiqovni esladingiz. Aytingchi, mana ustoz shogird ananlari haqida gaplashamiz dedik. Siz shogird bo'lgan payt bilan hozirgi shogirdlarning farqi bormi? Juda katta farqi bor. Bizlarni o'sha paytlarda aytadigan ashullarimizni ustozimizdan duq eshitsak ham, yaxshi shirin gap eshitsak ham, ming martaba qaytarsa ham o'sha ashullarni badiiy kengashga olib kirish uchun o'zini ko'nglidagidek bo'lib chiqmayincha buni olib kira olmasdi. Olib kirganda ham 11 ta odam buni eshitib, butun bastakorlar. Bu bastakorlardan o'tishi unisi unaqa baho beradi, bunisi o'zingiznikiga o'xshatdi deydi. Shu bilan gap vaqti o'tadi, bir oylab, ikki oylab ishlangan ashulla zo'rg'a shu 3-chi oyda yo 2-chi oyda shu ashullar yozilardi. Men shuni aytaman, hozirgiday buni siz she'rni olib kelib, buniga berib, bir pasda aranjamatga deydimi, o'shanaqa narsa qilib, bir pasda ashullarchi shoir ham o'zi, muzikant ham o'zi. Qarasangiz, birovni ashullasi bilan ham to'ydami, boshqa yerdami chiqib turib o'zini ko'rsatyapti. A bizlarning davrimizda haqiqiy ochiq ovozda mana hozir qilayotgandek maqom o'rgatilsa ham shu kelib turib hammamiz o'tirib yangi o'rgangan narsani yoddan uncha bilmasak bu yoqda apishaday qilib katta harfda yozib qo'yib hammamiz shunga qarab turib ashula aytardik. Chunki bu qachonki odam nima deydi o'zi jonli aytsa yuragidan aytadi, uni qilig'i, uni rangi va shini o'zgarilishi, harakati bu haqiqiy o'zi aytyapti deb o'sha o'tirgan ham ishonchi bilan shunga tikilib tomosha qiladi. Keyin sizni paytingiz yana bitta narsani eslatib qo'ymoqchiman. Bu paytda bo'lmaganman-u, lekin ustozlardan o'rganganimni eshitganim aytamanda, hozir deydi sizlarga juda yaxshi, yoshlarga juda katta kenglik, katta yo'l bor. O'rganishga, o'qishga sharoit juda ko'p deydi. Misol uchun bitta qo'shiqni o'rganish uchun sizni ovozingizni lentaga yoki bir narsaga yozib ketadida, yozib oladigan juda texnika asboblarimiz ham juda ko'p, to'g'rimi? Uyda o'rganaveradi.
Bitta pardani olamagan bo'lsa biron nozik joyini olamadigan bo'lsa o'shundan keyin eshitib o'rganish mumkin. Ha, sizning davringizda ustozlar bitta o'rgatdilar. Bitta. Mana shu maqomni ham Yunus Rajabiy bizni domullamiz, o'sha otaxonimiz bizga o'rgatib ham notaga yozardi. O'shaning uchun 6 maqomni biz 5 yilda yozib bo'lganmiz. Stereo qilinglar deb Xudo rahmat qilsin aytib ketgan. O'sha 6 maqom stereo bo'lgan emas. Sizdek ustozlar bosh bo'lib tursanglar, ustozlarga shogirdlarga vazifani yaxshilab yuklasanglar, ana shu 6 maqomni butunlashadi degan umiddamiz. Ilohim aytgan. Ustoz sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ana endi navbatdagi ishtirokchimiz ustozlari haqida teletomoshabinlarimizga ma'lumot bersak. Men Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanidan Tarannum ko'rsatuviga tashrif buyurganman. Yonimda ustozim Zokirjon akam bilan. Bu ustozim doim meni yonimdalar. Chunki yoshligimdan juda ko'p yerlarga yetaklab, katta-katta ustozlarimizda o'sha suhbatlariga olib borib, ya'ni u ustozlarimiz mana Qo'qon shahrida hammaga tanish eng bir san'atimizni yana katta bir darg'alardan deb bilamiz biz Muxtorjon Murtazoyev bastakor. Shu kishini huzurlarida ko'p bor bo'lganmiz. Undan tashqari ko'p mehmonga borishardi. Alloh rahmat qilsin, G'anjon Toshmatov. Mana shu dutorchi qizlarini tashkil etib, ko'p o'zining hissasini qo'shgan. O'zimizni Farg'ona vodiysidan chiqqan katta-katta ustoz san'atkorlarimiz, Ma'murjon Uzoqov, Jo'raxon Sultonovlarni ashulalarini hirgoya qilib katta bo'lganman. Rahmat, salomat bo'ling. Ustozlar bilan faxrlanar ekansiz. Ustozlar siz bilan faxrlanishadimi yo'qmi? Qo'shiqdan keyin bilamiz. Hozir qanday ashula yoki qo'shiq aytib bermoqchisiz bizga? Ma'murjon Uzoqov hamda Jo'raxon Sultonov ijro etgan ko'p ashulalarimiz bor. Mana shulardan biri shu borib arzimni yetkur, ertaroq ul mahliqo kelsin muqimiy g'azali bilan. Hamda oh kim rahmaylamas holimg'i jononim mana. Buni juda ko'pchilik ijrosida eshitganmiz. Juda ko'pchilik aytishadi. Lekin ustozlarga yetkazib hech qachon shogirdlar ijro qila olmagan. Biz ham o'sha darajada ijro qila olmaymiz, lekin o'sha yuragimizdan, aynan yuragimizdan urgan bo'lganligi uchun o'sha ashulaga qo'l urib, shu ikkala ashulani baravar aytmoqchi bo'lib niyat qilib kelganman. Ustozlar ijro qilgan asl nusxalarini olib, tinglab va ana shunga talpinib ijod qiladigan ijodkorlarimiz ko'paysin. Rahmat. Demak, ashulani tinglaymiz. Rahmat. Thank you.
hunarına özgemen zeyir istemey tayin tley kafi nişimen gahi gözlenir manzari dur ida kilsin Şimam gah gözlenir manzarı dur iba kesme Köylegi bergi sümene
tirana buy ziba gulistanım mani ziba gulistanım mani garçulsam işkide bir zara perva aynamaz garçulsam işkide bir zara perva aynamaz ultana ol ki şeyiz tığna çanıkma yeter geldin sarıya ya keçedin ta su çeken ah ağlarım beni sevgiyanıdın ayrıyım masum. Salomat bo'ling. Mana hozir siz ijro qilyapsizmi? Men ustozlarga nazar tashlab turibman. Bugun ustoz shogird ananasi bo'lgani uchun shunday eslatib o'tmoqchiman. Yaxshi aytgan joyingizda ha, yaxshi aytdi deb imo qilishyapti. Biron joyga yeta olmay qolsangiz, shart qo'lini tizzasiga urib qo'yishyapti. Shu joyida bir narsa qolib ketdi deb o'tirishdi ustozlar. Endi xuddi shu narsa teletomoshabinlarimizda ham bor. Chunki xalqimiz orasida san'atni chinakam bilag'onlari bor. Bilimdonlari bor. Ustozi bilan faxrlanyapti shogird. Xo'p, ustoz shogirdidan faxrlanadimi? Albatta. Odiljon Jamolov birinchidan o'zining istarasi bilan ajralib turadi. Mana Jo'rahon akamga bunday uzoqdan qarasangiz juda o'xshab ketadilar. Jo'rahon Sultonovga. Jo'rahon Sultonovga juda o'xshab ketadilar. Hali ustoz ham aytdilar, shu birga ishlaganmiz. Tash ko'rinishi juda o'xshar ekan. O'zining iste'dodi bilan misol uchun Farg'ona viloyatimizda juda mashhur inson bu. Keyin ham aytadi, ham chaladi. Keyin ovozlari butunlay boshqacha. Maqomlarimizda, klassikalarimizda, lirik qo'shiqlarimizda ishqivozi. Mana shularda shu men o'ylayman, mana eshitib ko'rdilaring, shu maromiga yetkazib aytadi. Ko'pincha maqom qo'shiqlarini ijro qilamiz, mumtoz qo'shiqlarni, ashullarni ijro qilamiz. Uni tahlili bilan ham shug'ullanishadimi ustozlar? Albatta. Shug'ullanmasak bo'lmaydi, chunki shug'ullanmasangiz o'sha qo'shiq, o'sha ashullar mukammal chiqmaydi. Qaytida buruv, qaytida uchiruv, qaytida qochirim kerak. Shularni o'rgatib boramiz. Ustozimizni bitta gapi hozir men esimga tushib ketdi. Hali avujsiz qo'shiq deyishardi, qanoti yo'q qushga o'xshaydi deyardi. Avujsiz qo'shiq hech qachon mashhur bo'la olmaydi. Mana hozir ko'p qo'shiqlarimiz bugun aytilib ertaga esdan chiqib ketyapti. Yani sababi qo'shiqda avji yo'q. Hamma narsa mukammal bo'lish uchun o'sha daromad bo'lish kerak, o'rta avj bo'lish kerak, katta avj bo'lish kerak. Mana shu tarannum ko'rsatuvimizning farqi ham shunda. Zotan yoshlarimiz orasida mana o'zimiz ko'rib turibmiz, ijodkor, iste'dodli sohiblari juda ham ko'p. Ana shular o'qisa, shakllansa, izlansa kelajakda ana shu ustozlarni aytganimizdek, mayli o'sha ustozlardek bo'lmasa ham, ustozlarga yaqin bir san'atkorlar elimizni shuhratini dunyoga yoyadigan, bizi mumtoz merosimizni dunyoni butun chekalarda turib ijro qiladigan va o'zbekni buyukligini ko'rsatadigan yaxshi ijodkorlarimiz chiqaversin. Ana shunday umidli yoshlarimizdan biri Barnoxon Kenjayeva. Umidimiz katta Barnoxon singari qizlarimizdan, yigitlarimizdan qanday ashlaydi yurasiz? Hozir Nozima g'azal bilan Qashqarcha ushoq ashulasini ijro etib bermoqchiman. Tinglaymiz.
Kitchen, I'll fry.
Salomat bo'ling. Yashang. Izlaning, ijod qiling. Kelajakda mana ustozlarning duosini olyapsiz. Mana shu ustozlarning safidan o'rin olishingizga biz tilakdoshmiz. Mana shogirdingiz tinglab turib, biz endi bolaligimizda sizning yoshligingizdagi kadrlarni ko'rganmiz. O'sha kadrlar ko'z o'ngimdan o'tdi. Mana hozir sizni nima boshqa san'atkorlardan farqingiz bor? Qaysi tomonlardan farq qilasiz desam, bir o'ziga yarashgan noz bor ekan sizda. O'sha nozni mana shogirdingiz opti. Ashullarni nozlanib ijro qilyaptilar. Bu qo'shiq maqomining ichida. Shu maqomining ichida Yunus Rajabiy otamiz Bertaga menga o'zi ikkigina xotin ovozi edik. O'shanda unga adashkamni bersa, menga Qashqarchay ushoqni berganlar. O'shanda ko'ngillariga o'tirgan maromiga kitirib aytding degandan keyin bu ashullarni hamma aytmoqqa boshladi. O'sha ko'zimni oldiga Nozimani hayotini butun nimasini she'rini o'qib chiqqandan keyin ichiga kirib oldim. Ko'yni ham ichiga kirganim uchun o'sha yurakimdan shu ashullar chiqdi. Xuddi shunday qilib undan ham oshirib iloji o'sha davrdagi aytganimdan ham oshirib endi o'zim ham nima bo'lganim uchun shogirdimga yana boshqacha qilib o'rgatganman. Biz yoshlarni oldida ham vazifa ko'p, ustozlarni oldida ham vazifa ko'p. Sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p. Hali suhbat davomida aytib o'tdingizki, juda ko'p ustozlar bilan ham suhbat bo'lganman deb. Faqat ham suhbat bo'lmagandirsiz, ustozlarni bir chiroyli odati bor. Suhbat bergandan keyin ustozlar duo qiladi. Duosini olgan bo'lsangiz kerak shu ustozlarni ham. Albatta, albatta. Salomat bo'ling. Xalqimizda duo bilan el ko'karar degan yaxshi bir naql bor. Biz ota-bobolarimiz duo qilishadi. El yurt tinch bo'lsin deydi, xotirjamlik bo'lsin deydi. Ana shuning uchun ham yurtimiz tinch, osoyishta, mana shunday osoyishta, ozod va obod yurtda faqat bulbul nafas hofizlar kuylasin deb niyat qilamiz. Oshyosin mudim ko'zi qarosin mudim Hajriye nabar
bu katiyak dertler araya aslın dağılsın mı diyen bu katiyak dertler araya aslın Salomat bo'ling. Haqiqatan ham elimizni, xalqimizni, yurakni eng nozik torlarni cherta oladigan sadolari, navolari bor. Faxriddin akam mana shu changini, har simini jarangiga yuragingni qo'shkindirdilar. Ashullarni berilib aytkindirdilar. Keyin ko'zingni oldiga yaxshi ko'rgan odamingni, otangmi, onangmi, yaxshi ko'rganingmi, shularni olib kelib shularga aytyapsan. Shularga shu ma'no o'shanday bo'lib chiqsa, ashullar yuzaga chiqadi degan. Mana shogirdingizdan ashullarni eshitinglardik dedim. O'zingizdan biror narsa aytib bersangiz, keyin shogirdingiz davom ettirib ketsa nima deysiz? Jonim bilan, boshini boshlab berishim mumkin-ku, bu yog'ini olib ketadi-da. Davom ettiradi-da. Jonim bilan. Ustoz shogird anasi bilan davom etadi. Bu ashullar ham Faxriddin Sodiqovning musiqasi, Yangi Mirzani she'ri bilan. Buni ham shunaqa yurakdan qilib o'rgatganlar. Shuni o'tkazganman. Birga mayli boshini boshlab beraman. Tinglaymiz jonim bilan. Yeah.
ichiga bol qo'yib noz qilar dildor dildor noz qilar dildor Yaşayın, selamat bolin. Kadirli dostlar, ko'rsatuvimizning aziz ixlosmandlari. Shuning bilan bugungi tarannum ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. Yana ko'rsatuvimiz orqali uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'ling.